Ep bo'ldi. Diganlar uchun maxsus video bo'ladi. Mana shunday zimni basen qilasiz. Yo bo'lmasa katta skeletingiz bor. Buni qurib qo'ygansiz, devorlarni urib qo'ygansiz, betonlarni qo'ygansiz. Nima qilish kerak undan keyingi holat, ya'ni tom yopishib kerak bo'ladi. Srochniy va tez va sifatli, ham garantiyasi bilan. Har bittasi 1 tonnadan bemalol yuk yuklasa ham bo'ladi. Qaranglar, 21 metrga, adashmasam 45 metrmi-da aka? 42 metre, 2 metre, 3 metre. Adashma. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz, charchamasiz. Kamerachimiz, yangi endi kamerani olamiz. Aka, mana shunaqa javob deb oldi, urdi. Biznes qilyapmiz, yo ishlab chiqarish nimalardir. Bu zimniy basen bo'pti. Mana shunday qilib srochniy yopish uchun uyda egasi, joyda egasi nima qilish kerak bo'ladi? Yo temirlar ham yo'qda olib kelish kerak, shundan boshlaydi. Yo, aka, hozir devorlarni urgizgandan keyin, aka, biz 10 metrdan bo'lgan masofamizdan 25 metr yo'lda bezni ustun qilib yopib beramiz aka. Ha, ha. Hozir bu 21 ga 42 bo'lyapti. Uzunasiga 42 metr bo'lyapti aka. Eniga 21 metr bo'lgan joyda mana e'tibor bering aka, bez ustun qilib yopganmiz aka. Aka, men enini eng uzunini nechigacha yopasizlar, ya'ni 25 metrga to'g'ri bez ustun qilib kontrener mahsulotlardan yopib beramiz aka. Ha, 25 metrga. 25 metrga da yopib beramiz aka. Bu oralig'ini qanchadan tashlaydi yo o'zi egasiga qarab, nima qarab? Oralig'i aka ko'tarishiga qarab tashlab beramiz. 1 metrdan 1,5 metrga da qo'yamiz katta masofalarda aka. O'sha katta masofada 1 metr eng yaxshi, eng zo'r. Jitcha pulni 1 metr 130 ga to'g'ri aka. Ha, ha, 130 ga aka. O'sha zo'r bo'ladi, norma bo'ladi. Yana bitta holat ko'rib turibman. Keling, mana shu yerga kelaylik. Devorni ustidan yana baribir nimani urib tashlashibdi. Ya'ni ustunlik qilib olsizlar. Ya'ni demoqchimanki, dvaynoy bu ko'tarib olsin. Dvaynoy variantini qildi aka. Mijozimiz akamiz aytdiki, menga baquvvatroq bo'laversin. Menga 1-2 soatga baribir. Rasxod bo'lsa bo'lsin, baquvvat bo'lsin degani uchun ustun xorilar qo'yib berdi aka. Devorni yonidan. Vashiy zo'r bo'ldi. Har 5 metrga bo'layaptimi, har 4 metrga? Har 5 metrga ustunga qo'yganmiz aka. Qaranglar, ham devorga tushyapti, ham mani ustunga tushyapti. O'zi mani ustunni o'zi hammasini ko'tarib bemalol yetib ortadi. Bu yana ustuni bilan. Devor yo'q bo'lsa ham turadi mana. Ustun xorlarimiz ko'taradi aka. O'shani aytyapman-da. Devor yo'q bo'lsa ham mana shu o'zi aslida ko'taradi, 200% ko'taradi. A endi qarang, mana balandligi mana buyoqqa 3 metrdan oshiq bo'lib ketdi adashmasam. 3,5 metr bo'lgan aka. Chunki masofamiz katta, 21 metr bez ustun bo'layapti aka. O'shani hisobiga uklonni o'zlaringiz to'g'rilab qo'yasizlar. Uklonni 3,5 metr olganmiz aka shuni hisobiga. Endi aka, bu yer basen bo'layapti aka. Bir tadbirkor akamiz qilgan. Nariyog'ida sauna, hammomlari bor. Bu yerda endi qishki, yozgi bassenlarni qilyapti. Ham qishki, ham yozgi. Ha, aka, ko'ryapsiz, buni tagida kamida 50 ta, 100 ta odam bo'ladi aka. Ha, bu ya'ni qorda ham, yomg'irda ham hamma tarafdan bo'ladi. Behizolardagi kontrener mahsulotidan bo'lgan aka. Kraska bo'lgan aka. Ha, bunisi. Tepasidagi tunichalariga dor yopib berganmiz aka. Aka, qani, kaklashni endi so'rayman dedim. Ya'ni mashinani qurdirgandan keyin o'sha tomini, ya'ni shipperni nima tunikasini olib bersa, yopib berish o'zlaringdan bo'ladi. Yopish xizmatlari bilan patkurish topshiramiz aka. Bizga aka mijozimiz yotoq joyi bilan pitaniya qilib bersa bo'ldi. O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz aka. Xo'p, O'zbekiston bo'yicha qani endi biz qo'shni davlatlar ko'radi, uni ham so'rab qo'yishimiz kerak. Xudo xolasa aka, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga o'tib ham xizmat ko'rsatamiz. Ha, prosta kvadratini kelish kerak, faqat uzoq joylarga eng kami necha kvadrat bo'lishi kerak? Endi aka, kvadratini farqi yo'q. Misol, mijozi joyiga qarab qilib beraveramiz aka. Katta kichik deb tanlamaymiz aka. Endi bundan tashqari, mayli, bu endi biznesga yoki ishlab chiqarishga pul sarflanyapti, mayli, buni tushunamiz. Xo'p, endi firma, yo bo'lsa match deylik, yo bo'lsa qandaydir boshqa narsalar, yo bo'lsa uyini polni kimdir tomini yopmoqchi, kimdir ayvon qilmoqchidir, kimdir hali garaj qilmoqchi, ularga ham qizig'i yo'q aka, temirdan keyin nimaki bo'lsa qurib beramiz. Hozir aka, aholilarimizga mana yog'ochdan uyni tomini yopaman deydi, boshqa deydi. Temirdan arzon tushyapti aka. Kontrener mahsulotidan naborot uy tomlari arzon tushyapti. Keyin aka, molxona deysizmi? Stadionlar deysizmi? Choyxonani tepalari deysizmi, temirdan nimaki bo'lsa qurib beramiz aka. O'zbekiston bo'ylab. Ha, nima biz berolmagan savollar, nimaki xayollaring bo'lsa, o'shani qilib beraveradi. Yana bitta narsa, endi bu yerda devor bor ekan deydilar. Endi qaranglar, mabodo cho'l zonada sizlar devor urmaysizlar-u, mashina qilib ustunlik qilib yasatsalar ham bo'laveradi. Quruq yerga ham qurib beramiz aka. Ustunlar bilan aka 10 metr balandligida qurib beramiz. Keyin aka, bir tomoni bor. Ustalarimizdagi tajribali ustalar quradi aka. Xonaxona ustalar qurmaydi aka. Ishiga javob beradigan ustalar quradi aka. Aka, endi biz videoni boshladik, tez bitadi dedik. Mana shu misol mashinchalik joy necha kunda bitadi biz? Buni aka boshladik aka.
15 gün zakat operasyonu kılıp kiraskasını kıldı ya ki. Bir hafta 10 günde kötardı. 25 günde şu abektimizi bitkizdi ya ki. Yani hani 2 ay çoy çözülmedi. 20 günde o maşinada kotta abek benim ola bulu utadı. Bunakaya çözülmedi. Çünkü haki ustalarımız Özbekistan'da numaradan ustalar haki. Bizi müracaat kısa ki Özbekistan böyle 100% kafolatı bilan qilib beramiz aka. Xudo xolasa qaranglar, basenni ham zo'r qilishdi, ham zimni, ham letni, ham ular qishki, kuzgi, bahorgi ular yil 12 oy pul keladigan xonasini qilib qo'yishdi. Birinchidan havas qildim, ikkinchidan mana shunaqa biznes qilmoqchi bo'lsalaring, yo'q bo'lsa bemalol pastdagi raqamga aloqaga chiqsalaring, gazini bosdan oldim desalaring to'liqroq tushuntirib o'tishadi. Keyin aka, narxlari nima bo'lyapti degan mijozlarimizga aka, holatga qarab, kichikroq joylari bo'lsa, bez ustunli joylari bo'lsa, 5 metr 10 metrga doğru bo'lgan joylarimiz bo'lsa, devor ustunlariga bo'lsa, 150 ming so'mdan 170 ming so'mga bo'ladi 1 kvadrat. Endi mana bez ustun bo'lyapti, aka, qani katta joy. Materialimiz ko'p ketib qoladi, aka. Ya'ni u mayog'i 1 metr bo'lgani bilan bag'i 3.5 metr bo'lib, o'shinda material ko'p ketib qoladi. Material ko'p ketadi, keyin bez ustunligining hisobiga ichlariga baqvot materiallardan ishlatamiz, aka. Shu holatimiz, aka, 250 ming so'mdan 300 ming so'mga bo'ladi, aka. Tunki xizmatlar. Endi, aka, mijozlarimiz telefon qilsa, joyini ko'rsatadi. Maslahat 3-4 xil variantlarni ko'rsatamiz aka. Puliga qarab, cho'ntagiga qarab qurib beramiz aka. Yana qaranglar, bu faqat bunaqa tekis holati emas. Agar sizda stadion qurmoqchi bo'lsangiz, mana qa yumaloq holati yo'qsa, A holati bo'ladi, arkali dedim, A'li holati. Misol projektiga qarab qurib beramiz aka. A variantlari bor, doira variantlari bor aka. Ya'ni qo'shniga suv tushmasligi, ya'ni hamma yo'qni hisobga olinadi. Hamma yo'qni hisobga olib, aka, 100 metrga dor suvni tushirmasdan olib ketaveramiz aka. Va qo'shni tomoniga tushib ziyon keltirmasdan olib ketamiz. Bo'ldi, qaranglar, mana sizlarga realni realni dangal-dangal savollarni berdik. Agar biz berolmagan savollar bo'lsa, agar siz chet eldanmi, siz misollar qarang, pul tashlab yuborsang bemalol uni iloji bor. Aka Dubaydan telefon qilishyapti, qilib beryapmiz aka. Mana Samarqand akalarimiz Amerikadan telefon qilishyapti, qilib beryapmiz aka. Toshkentlik akalarimiz qilyapti, qilib beryapmiz. Ko'rdinglar, endi qanaqa biznes qilmoqchisizlar va nima takliflaring bor? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana shunaqa joyga basendan tashqari primerna deyli, mana shu yer bor. Nima, ya'ni biznes qilsa bo'ladi? Ya'ni mana shunaqa devori urilgan tomi bor. Nima biznes tavsiya qilardilaring? Shuni kommentariyada yozib qoldirsanglaring, kimlar uchun foyda bo'lsa, sizlarga ham sog'ob tayadi. Endi to'g'risini aytishgan yaxshi-da. Akalar, mana shu joygacha ko'rdilaring. Agar biz xato kamchilik qilgan bo'lsak, uzr so'raymiz. Yoqqamiz albatta, like bosib, o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Qaranglar, bu aytmoqqa oson emas, lekin katta joy emas. Bu hazil ekan joy emas, mana u hazil ekan, masalan 42 metrga 21 metr. Endi basenni ichi nechiligi umuman esimda yo'q, to'g'risi basen ham hazil ekan katta emas ekan. Lekin vashi suzgani ham zo'r bo'libdi, sport bilan shug'ullangan. Basenni razmeri aka 13 metrga mana qasiga 30 metr aka. 13 ga 30. Ha, 13 ga 30 aka. E'tibor bering, endi aka uni tepasi tomini qo'yavering. 21 ga 42 metr bo'lgan joyimiz aka. Ha, vashi zo'r bo'libdi akalar. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, gazini bosdan oldin deyish esdan chiqmasin, albatta like bosib qo'ysin. Eng qulayligi aka, eng qulayligi. Shu kelishilgan summani bersa bo'ldi, qolgan barcha mahsulot o'zimizdan aka. Ha. Ustalar bilan boramiz. Qiynalmaydi. Keling, endi bitta narsani ham qo'shaylik, obetchi degan savol. Endi aka pitani qilib beryaptida aka. Bu kelishuvda hamma boqadi. Aka, endi hammamiz ham insonmiz aka. Ha. Savob ham oladi, deng. Ha, aka. Bo'ldi. Qaranglar, bemalol telefon qilib olasizlar, albatta gazini bosdan oldim desalaring xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.